Ba'zan chorvani obunachilar uchun bunaqa toza german shvedlar nima deyapti? Bittadan like bosib, videoni oxirigacha kuzatib turinglar. Xudo xohlasa, narxlar o'ta arzon. Assalomu alaykum, arzon chorvani hurmatli obunachilar. Obunachilar, mana bunaqa german shvedlarni originallardan olaman deb yurgan obunachilarimiz bormidi? Videoni boshidan bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, narxini Muhammad Rizo sensatsiya narxlarda qo'yib beraman deyapti. Namangan To'raqo'rg'on saroyidan Muhammad Rizoni molxonalariga yetib kelganmiz. 2026-yil 18-iyun, haftani shanba kunida video съёмка larimiz olinyapti. Xudo xohlasa, xunojirlarda, original shvedlarda, sementalga gibridlardan, qop-qoralaridan, shvedlaridan, mana bunaqa oq yuzlaridan, oq quloq, oq tumshuqlaridan kelgan ekan. Muhammad Rizo do'stimizga yuzlanib, ma'lumotlarni olamiz. Assalomu alaykum, Muhammad Rizo, maza yaxshimi? Bugunga necha bosh, xudo xohlasa? Bugungi oshna 13 bosh. 13 bosh. 13 bosh, o'ta go'zallari, narxi arzonlari. Nechta xunojin, nechta novvoscha? 3 ta novvoscha, 10 ta xunojin bor. 10 ta xunojin. Narxini arzon qilib berasan. Narxini arzon qilib beraman. O'ta mo'tadillardan kelibdi bugunga. Bittadillardan ham kelib qo'yamiz oshna sen kanalim uchun. Bo'ldi, xudo xohlasa qaysilardan boshlaymiz? Mana original shvedlardan boshlaylik, jo'ra. Original shvedlardan boshlasak, original shvedlardan boshlaylik. Obunachilar, mana uni qaranglar, mashaalloh deb bittadan like bosib qo'yasizlar, obuna ham bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. To'qolishkilar, Muhammad Rizo. Ozgina shoxi bor ekan, hali shoxi chiqmagan ekan uncha. Hop, bo'ylari necha keladi? Bo'ylarini 95 plyusga olish. 95 plyusga. Yoshayliklari? Yoshayliklari 1,5 oy, 2 oy. 1,5 oy, 2 oylikda mashincha bo'lsa, obunachilar, 1 yosh bo'lganda, oho, tuya bilan teng bo'lib ketar ekan. Xudo xohlasa, yeb ichlarga Yeb ichlarga oshna 3 kun garantiyasi bor. 3 kun garantiya, 1 hafta qilib beradi shuni. Bir hafta garantiya bo'libdi. Yemi, xudo xohlasa, sigirga qo'shsa emaveradi ham, a? Sigirga qo'shsa yemishi mumkin. Endi yemishiga garantiya bermayman. Yeb ichiga garantiya berasan. Garantiya beraman. Joniga 1 minutga ham kafolati yo'q. Joniga umuman garantiya yo'q. Issiqlatib qo'yishsa ham yo'q. Yo'q. Narxini gapir. O'sha buni narxini ular ikkita go'zallardan kelib qoldi deb osmondan narx qo'yib oldim. Hashakin narxida qo'yib berasan. Hashakin narxida qo'yib beraymi? 21 million so'mdan olishsan işte. Oho! 21 million so'mdan, a? Ha. Oho! U mashina beryapti, yoshina 21 million so'mga. Bular boqishsin, mashina bular 21 million so'mdan olib boqishsin, mashina Malibu olib beradi bular, xudo xohlasa. 40 million so'mga bor baraka, 20 million so'mdan. Bor baraka, obunachilar, 20 million so'mdan qayda beradi? Arzon chorvada beradi. Aytaman, obunachilar, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, oldi orqasi bir xillarda, oqila oq tumshuq ideallaridan chiqadi biz kanalda. Xudo xohlasa, keyingisiga. Keyingisiga oshna. Bunisi ham mo'tadil shekilli. Mickey Mouse'ga gibrid. Mickey Mouse'ga gibrididan, obunachilar, sal to'g'rilab orqaga tushmagan ekan. Orqaga tushmagan molimiz. Bo'ylari 95 kilolar ya buni ham. Ha, buni ham 95 plyusga beramiz oshna. Bo'ylari 95 bo'ladigan bo'lsa, oyliklari mana ular bilan teng, xudo xohlasa. Oyligi bular bilan teng. 1,5 oy. 1,5 oy, 2 oylik. Yeb ichiga buni ham 1 hafta garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Oshna hammasiga bir hafta garantiya. Bo'ldi, xudo xohlasa, narxini gapir. Oshna buni narxi mollarni 20 million so'mdan qo'ydikmi? Bu ham o'sha bilan bo'yi bir xil. Mol bilan molni farqi bor deydi. 15 million 500 ming so'mga olishsin. Ketdi. 14 million so'mga bor baraka. 14 million so'mga to'g'ri kelmaydi oshna. 14 million 500 ming so'mga bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, xudo xohlasa, 14 million 500 ming so'mga mana shu buqamiz baraka bo'ldi. Allohga chiqib, like bosib qo'ysa, uchalasi tushganda 54 million 500 ming bo'ladimi? 54 million 500 ming so'm bo'ladi. 54 million so'mga bor baraka. Bor baraka. Obunachilar, 3 tasini olaman degan obunachilarimiz 54 millionga tanlab olishga plyus minus bo'lar, kelishilgan holda aloqaga chiqarasizlar. Ikkinchisiga, xudo xohlasa, shvedlarni originallaridan kelibdi xunojinda. Bitta ostlaridan ko'rsatib qo'yaylik. Mashalloh. Mashalloh. Xudo xohlasa, narxini sensatsiya qilib beradi. Xudo xohlasa, narxini o'ta arzon qilib beraman dedi. Narxini, yoshayliklarini, bo'ylarini aytib ketasan. Bunisini bo'ylarini 95 plyusga beramiz. Bunisini? Bunisini 90 plyusga. 90 plyusga. Xudo xohlasa, obunachilar, kallalar boshlari ham zo'r ekan. Hali shoxi chiqmagan ekan. Yoshayliklari necha oylik deding? Yoshayliklarimi 1,5 oy, 2 oy atrofida bilaman. Bo'ldi, narxini gapir. Bular narxi oshna 9 million 9 million 500 ming so'mdan qo'yib qo'ydim. 19 million bo'ladimi? 19 million bo'ladi. O'zing 8 ga ko'chyapsan, a? Ha. 18 millionga bor baraka. Bir ekan. Obunachilar 9 million so'mni aloqaga chiqib, laykni bosib qo'yasizlar. Tanlab olishga плюс минус bo'ladimi? Tanlab olishga плюс минус i bo'ladi. Xudo xohlasa qaysisi manasi минус a? Bunisi минус. Aha. Bunisi плюс. Bunisi плюс. Keyingilarga, obunachilar. Keyingilarga simentalga gibridchalar. Simentalga gibridni originallaridan olaman degan obunachilarimiz aloqaga chiqaverasizlar. Ostlari ideal holatda, to'rttasi to'rt yerda turadi. Laykni bosib turasizlar, obunachilar. Xudo xohlasa buni ham ostlari, hammasini, короче, ostlar ideal ekan. Mana 3 tani bir savdo qo'yib beraverasan. Bunisi alohida chiqadi. Men 5 tasini bitta qo'yib beraman ekan. Ha, uchalasini bitta savdo qo'yib beraman, nima bo'ladi? To'g'ri kelmay. Xudo xohlasa 3 tani bir savdo qo'yib bersang nima bo'ladi? 3 tasini bir savdoga qo'yib beramiz, shunaqa bo'pti. Bo'ldi, 3 tani bir savdoga, bo'ylari 90 dan 85 gacha shekilli. 90 dan 85 gacha olishasan. Yoshliklari? Yoshliklari 1 oydan ortiq. Bir oydan ortiq. Narxini gapir. Shuna bular narxi, ha, osmondan narx qo'ymaymiz. 9 million so'mdan olishsa, yana ketdi sen. Sen ikkita 8 bo'ladi, 8 million 8 dan bor ekan. Bor ekan. Obunachilar 8 million 8 mingdan aloqaga chiqib, laykni bosib qo'yasizlar. Xudo xohlasa keyingilarga. Xudo xohlasa, obunachilar, 5 tasini bir savdoga qo'yib beradilar a. 5 tasini bir savdoga. Qo'yib beraman, shuna 5 ta. Bo'ldi, bitta ko'rsataylik. Xudo xohlasa, obunachilar, limuzonga gibridlardan ikkita qop-qora qora panteralardan bor ekan. Bu qoniga e'tibor bering, obunachilar. Xudo xohlasa ostlari zo'r hammasini. Ostlari zo'r. Bo'ylari? Bo'ylari 80 плюс dan oshaveradi. 80 плюс dan, manalar 90 ham keladi. 85 dan 90 gacha kelaveradi. Kelaveradi. Metrga sotilmaydi bular. Material emas u. Material emas. Bir hafta garantiyasi bor yeb ichishiga. Yeb ichishiga bir hafta garantiyasi bor. Narxini gapirchi. Narxi mashina bularni 8 million 500 ming so'mdan. Ketdi. 8 million 400 ming so'm.